juda ko'p yoshlar adashmasligini xohlardim. Mana sizlar kelyapsizlar, o'qiyapsizlar. Westminster'da a'lo baholarni bitirgan insonlar bor, eng bilimli insonlar bor. Mana mana shuni 4 yillik umr desa, Westminster'da sarflanayotgan 4 yillikimiz. Bu narsani faqat knowledge'ga qaratish harakatni bermaydi. Ilmni berishi mumkin. Lekin harakatni qo'ygandachi desa, sizlarga kimdir mamma tochkada skill deydi. Yoki mamma tochkada qo'yadi, yoki mamma tochkada qo'yadi, yoki mamma tochkada qo'yadi. Lekin o'qishni bitirganingizdan keyin esingizda tursin. Sizlarni narxingizlar bilmaysizlarga qarab emas, skillingizga qarab o'lchanadi. 1005 ga bitirsangiz u, 5 ga bitirsangiz u, lekin skillingiz mamminchi bo'lib qolsa, mashi baholanadi. Mana mashinga baho beriladi.